Ertalabdan oyijon telefon qilib, "Sizga zo'r narsa olganman, ko'rsangiz, hayron qolasiz", dedilar. Man ham bir hayron qoldiray deb блинчик lardan Fransiya yaratib yubordim. Idishga bitta tuxum, bir bokal sut, bir bokal suv, tuz, soda, unni solib, bir tillo vinchikimda yaxshilab aralashtirdim. Bir cho'mich yog' solib, to'rtta уксус tashlab, блинчик larimni baland olovda chiroyli qilib pishirib oldim. Qiymasini xuddi juliennikiga o'xshatib, piyozni qizartirib, tovuq go'shti, qo'ziqorin, ziravorlar, smetana solib, yaxshilab qovurib oldim. Блинчик larni ichiga qiyma solib, shundoq yumalatib qo'ymasdan, ulardan shunaqa chiroyli корзинка lar yasab, ichiga французский начинка lardan solib, сырный палочка dan belvoq yasab, beliga taqib qo'ydim. Keyin duxovkaga qo'yadigan idishga terib, ustiga yaxshi eriydigan сыр lardan qo'yib, bitta сыр ni eritib olib, ustini shunaqa julienga o'xshatib, chiroyli qilib yasatib qo'ydim. Xayolimga shuni ham заказ ga chiqarish kerak ekan degan narsa kelib qoldi, chunki dasturxonda juda ham chiroyli va аппетитный ko'rinar ekan. Oyijon bo'lsa menga qo'lini sovuq suvga urmasin deb Veledani shunaqa o'zi yuvib siqib beradigan turbo smart shvabralardan olib kelibdi. Man bunaqasini magazinlarda umuman ko'rmagan edim. "Qayerdan oldingiz?" desam, "Siz uchun Uzum Marketdan xarid qildim", dedilar.